Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Xudo xohlasa, sizlar arzon Nexia so'rab yurganlar uchun arzon Nexia topib qo'ydik. Egalardan 2008-yil ishlab chiqarilgan экспортный variant ekan. Краска lari kapot krelda bor ekan. Narxi 25 million so'm. 25 million so'mdan kelishib beradigan yeri bor. Lekin faqat mashina oddiy o'tirib olishi kerak. Shuning uchun arzon beradilar. Ichini holatlari. Diskalar qo'yilgan. Zangda ishlangan emas. Rossiya faqat bir krel, bir kapotda bo'ladilar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa 25 million so'mdan kelishib beradi ekanlar. Xudo xohlasa Kelvik avtosavdoda mashinamiz 2008-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2. Shunday mashina qarab yurganlar bo'lsa, tashlab qo'yasizlar. Birdan like bosib.